mana hamma yomon ko'rsin. Absolyutno dunyodagi hamma yomon ko'rsin. Harakat qila olaman, hech qachon to'xtamayman. O'zim qilmoqchi bo'lgan ishimni qila olaman. Maqsadim bor, patnishkim ko'p bo'lishi, 1 millionga chiqsam, mana harakat qilaman, o'sha narsaga erishaman. Bugun aytayapman, men YouTube'imni 1 millionga chiqaraman. 1 millionga chiqaraman, 10 millionga ham chiqaraman, harakat qila olaman, harakat qila olaman. Qachonki mana shu brilliant mikrofon olmoqchi bo'lsam, ta'sir bo'lmayman hech qachon. 10 ta odam bo'lsa, 1 ta odam bo'lsa, 100 ta odam bo'lsa, 1000 ta odam bo'lsa, farq yo'q. Qila olaman, stream to'xtatmayman. Chunki men yoshligimdan YouTube'ga kirardim, YouTube'da bloggerlarni ko'rardim. 1 millionli, 1 million, 300 ming, 500 ming, 10 million bloggerlarni ko'rardim. Orzu qilardim. Taysa ana orqamda turgan Pirellini knopkanimni ortib to'xtash boshqalar uchun chiqaradi. Stop degan narsa boshqalar uchun chiqaradi. Bizda stop degan narsa yo'q. Bizda faqat gaz bor. Faqat oldinga